Rostmi, hammasi tug'ma, kayfiyatni qochiradi, orqangdagi грыжа. Mana shu bir soat turasiz. Keyingisi kim ekan? Sizda nima kasallik? Tomog'im og'riyapti. Ha, tomog'ingiz og'riyapti. Og'zingizni oching. Ye, nima qildingiz? Qo'yag'i surtib qo'ydim. Ovozingiz ochilib ketadi. Endi muzikalar chiqarib yuborasiz. Qani, Jekson, Jekson. Inderjet nima bo'lyapti? O'g'il to ko'p sigaret chekib qo'yapti. Ye, ko'p chekyaptimi? Somsaxonaga sous qilaman hozir, yurma yoqqa. Ko'ryapsizmi, o'pkasini qurum bosganda chekaverib. Hali pechkani turbasini qoqsa chiqadi-yu. Yana chekasanmi? Yana cheksang skripkaga sim qilaman hozir. Siz qayog'ingiz og'riyapti? Mayog'im og'riyapti. Qayog'ingiz? Mayog'im nima mayog'im? Ha, mayog'ingiz qayog'ingiz? Ha, gemoroyman demaysiz. Hamma oldin ich shartmi? Ya hamma keldi, hamma keldi. Hamma giyoh tayyorlab qo'yamiz, bemorlarni klizma qilamiz. Kim bu pushtipan teri? Shuda menga azob berayotgan. Haligi silab davolayotgan ekansiz. Ya men sizni qayeringizni silayman? Ha, ichkilikdan, sovuqdan, achchiqdan asrasangiz bu qo'zg'amaydi jonivor. Ha, qo'zg'ayotibdi, kuchlisi ekan. Oy, taksida ham o'tira olmayman. Ha, o'tiravering tog'a. Ma'mut o'tkazgani qo'ymayapti-da, qiynab tashladi. Bittada yo'qotaman. Meni hali tabibinskiy deyishadi. Ishonmaysiz, ishonmasangiz ishib keting, chuqurchaga tushib keting. Hozir dori nomini aytaman, taypay bilan qirilib ketadi. Flubodiya 600. Вот это поворот! Voy, voy yo'qoldi. Yo'qoldi. Voy massa. Voy. Ya, bol, bol, hijolat qilib o'tirib turavermang. Ustoz, ustoz, oyog'ini osmonda osib qo'ygan bo'laysiz, miyasi bilan yerga tushdi. Qo'yag'i surtib qo'yinglar, yaxshi bo'lib ketadi.